Salom, mening ismim Egan Chalagan. Har yili butun dunyo bo'ylab 15 yoshgacha bo'lgan 6 millionga yaqin bola vafot etadi. Bu har kuni 16 mingdan ko'p bola yoki har daqiqada 11 tadan ko'p bola degani. Uzoq vaqt davomida biz o'zimizni nedirki qo'limizdan kelayotgan hamma narsani qilayotganimiz va bu ko'rsatkich pasayib borayotgani bilan ovutib keldik. Ammo bugun illyuziyalar chilparchin bo'ldi. Xalqaro baholovchi modellar aniq prognoz beryapti. 2025-yil 21-asrda 5 yoshgacha bo'lgan bolalarning global o'lim darajasi pasayishni o'rniga o'sishni boshlagan birinchi yil bo'ladi. Bu rasmiy hisobotlar hali e'lon qilinmagan bo'lsa ham, allaqachon e'lon qilingan statistik hukm. Biz halokat yoqasida turibmiz. Bunga javoban biz nimalar qilyapmiz? Biz munozaralar bilan bandmiz. Muhokama qilinayotgan sabablar hammaga oldindan ma'lum. Iqtisodiyot, urushlar, tengsizlik, munosib tibbiy xizmatning yo'qligi. Albatta bularning barchasi juda muhim. Biroq ushbu munozaralarda muntazam ravishda bitta fundamental omil e'tibordan chetda qolyapti. Ushbu omilsiz sodir bo'layotgan voqealarning haqiqiy ko'lamini tushunib yetishning iloji yo'q. Bu omil valyutaning kursiga yoki siyosiy rejimlarga bog'liq emas, lekin u allaqachon hayotning negiziga singib kirib, uni ichidan yo'q qilib kelyapti. Men bu yerga diplomatik til topish uchun kelganim yo'q. Men olimman va men boshqalar ahamiyat bermaslikni afzal ko'rgan narsani ko'ryapman. Bizning hayotimiz bu omil bilan bog'liq bo'lgani uchun men u haqida ochiqchasiga gapirish kerak deb hisoblayman. Hozir men mikro va nano plastik haqida gapiryapman. Bolalar o'limining xaritasiga qarang. AIDS, bezgak va shu kabi boshqa kasalliklarni va baxtsiz hodisalarni chiqarib tashlang. Nima qolyapti? Patologoanatomlar yelka qisib qo'yayotgan 100 minglab o'limlar. Aniqlanmagan yurak to'xtashi, ko'p a'zoli, ya'ni poliorgan yetishmovchilik. Nimaga? Chunki halokatli tendensiyalar tobora yaqqol namoyon bo'layotganiga qaramay, mikro va nano plastik omili haligacha hisobga olinmayapti. Tibbiyot kundan kunga rivojlanayotganiga qaramay, biz nafaqat bolalar o'limi, balki umuman o'lim darajasi ortib borayotganiga, butun dunyo bo'ylab surunkali kasalliklar esa tobora ertaroq boshlanib, yanada agressiv kechayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Biz biologik xilma-xillikning qisqarishini va iqlim anomaliyalarining ko'payishini qayd etyapmiz. Va bu alohida inqirozlar emas. Bu bir zanjirning halqalari, plastik zanjirning. Jamiyat bu omilni inkor etishni davom ettirishi allaqachon halokatli oqibatlarga olib keldi. Bugun men yangi, noqulay faktlarni ovoza qilmoqchiman. Haqiqiy zombi apokalipsis ssenariysi va bugungi kunda tug'ilayotgan bolalar insoniyatning so'nggi avlodiga aylanishi xavfi haqida. Gap nima haqida ketishini tushunish uchun mikro va nano plastik haqida asosiy ma'lumotlarni qisqacha eslatib o'tishimga ijozat bersangiz. Ko'pchiligingiz mikro va nano plastik to'xtovsiz tarzda tuproq, suv, havo va tirik organizmlarga singib kirib, allaqachon oziq-ovqat zanjirining bir qismiga aylangani haqida bilasiz. Har kuni nanoplastik havo, suv va oziq-ovqat bilan bizning tanamizga tushadi. Ko'pchilik mikro va nanoplastik insonning barcha a'zolariga, jumladan miya, yurak va qon tomir tizimiga ham kirib borishi haqida biladi. Ammo organizmga tushgach, plastikning nano zarrachalari u yerda passiv to'planib turmay, balki faol tarzda tanamizni vayron qilishi haqida hamma ham bilmaydi. Aynan nima narsa nanoplastikni shunchalar xavfli qiladi? Albatta ko'pchiligingiz bisfenollar va ftalatlar haqida eshitgansiz. Plastik tarkibiga kiradigan eng zaharli qo'shimchalar bilan bog'liq kasalliklarni davolash insoniyatga har yili 1,5 trillion dollarga tushadi. Ammo nanoplastikning eng xavfli jihati uning kimyoviy tarkibida emas, balki uning o'ziga xos fizik xususiyatlarida. Men nanoplastikning o'z yuzasida elektrostatik zaryadni to'plash va ushlab turish qobiliyati haqida gapiryapman.
Ana shu zaryad yordamida nanoplastik har qanday biologik to'siqlarni yengib o'tib, tirik organizmlarda, jumladan inson organizmida ham to'planadi. Bu qanday sodir bo'ladi? Zaryadlangan plastik zarrachalar suv, oziq-ovqat yoki havo bilan birga bizning organizmimizga tushadi. Tomir devorlarga yopishadi, o'zlariga oqsillarni va qon hujayralarini tortadi. Natijada zarrachalar o'ziga xos biologik qobiq bilan qoplanadi. Shuning uchun organizm plastikni yo'q qilinishi kerak bo'lgan dushman sifatida qabul qilmaydi. Shu tarzda plastik xuddi Troyan oti kabi organizmimizning murakkab biologik to'siqlaridan, jumladan gematoensefalik va platsental to'siqlaridan o'tib tobora chuqurroq singib boradi. Va oxir-oqibat to'g'ridan-to'g'ri hujayralarning ichiga kirib, ularni yo'q qiladi. Aynan mana shu xususiyat ALLATRA Global tadqiqot markazi tomonidan tayyorlangan Nanoplastik hayot uchun tahdid nomli hujjatli filmda nanoplastikning halokatli ta'sirini belgilab beradigan asosiy omil sifatida ko'rib chiqiladi. Bunday yondashuv ilgari deyarli qo'llanilmagan. Butun dunyoga mashhur olimlar ishtirokida yaratilgan ushbu filmda birinchi marotaba mikro va nanoplastik bilan bog'liq tahdidlarning butun spektri o'rganilib keng yoritiladi. Shuningdek, bu zarrachalar hozirgi va kelajak avlodlarga qanday ulkan xavf solayotgani batafsil tahlil qilinadi. Shubhasiz, bu o'ta noyob va fundamental ish. Mikro va nanoplastik hayot uchun naqadar jiddiy tahdid yaratayotganini tushunish uchun bu filmni har bir odam ko'rib chiqishi shart. To'g'risini aytaman, film mutlaqo haqqoniy, ammo haddan tashqari bosiq. Undagi faktlar tomoshabinni qo'rqitib yubormaslik uchun juda katta ehtiyotkorlik bilan diplomatik tarzda taqdim etilgan. U sodir bo'layotgan voqealarning pardasini biroz ochadi, lekin aslida vaziyat ancha yomonroq. Men shunday deyman. Nanoplastik organizmga radiatsiyaga o'xshab ta'sir qiladi. Odamning ichiga tushishi bilan u hujayralarni yemirishni boshlaydi. Farq faqat shundaki, radiatsiya tez ta'sir qiladi, nanoplastik esa sekin. Haddan tashqari kichik o'lchami va elektrostatik zaryadi tufayli u organizmga singib kirib, uni ichidan ko'pincha sezilmas tarzda hech qanday tashqi alomatlarsiz vayron qilishni boshlaydi. U to'satdan sodir bo'ladigan kollapsni yuzaga keltirmaydi, ammo u hujayra jarayonlarini buzadi, mitoxondriyalarni, hujayralarimizning energetik stansiyalarini, DNKni va immun boshqaruvini shikastlaydi. Salomatligimizni asta-sekin yemiradi. Bu esa bir vaqtning o'zida organizmning bir nechta tizimlarida nosozliklar yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Bugun mikro va nanoplastik zarrachalari inson tanasining deyarli barcha a'zolarida topilgan va har bir a'zoda, har bir hujayrada mana shu zaryadlangan zarrachalar bir xil ichki yemirilish zanjirini ishga tushiradi. Ular hujayralar orasidagi bog'lanishlarni buzadi. Ularning o'z-o'zini yo'q qilish dasturlarini ishga tushiradi va hujayralarni hayotimiz uchun zarur bo'lgan energiyani ishlab chiqarish qobiliyatidan mahrum qiladi. Ushbu jarayonlar xuddi shu tarzda miya, yurak, o'pka va suyak to'qimalari hujayralariga ham ta'sir qiladi. Nanoplastik qarishni tezlashtiradi hamda surunkali kasalliklar paydo bo'lishi uchun triggerga aylanadi. Bularning barchasi onkologiya, bepushtlik, yurak qon tomiri, autoimmun va neyrodegenerativ kasalliklarning rivojlanishini tezlashtirishi mumkin. Endi esa bolalarimizga qaytamiz. Nanoplastik ularning organizmidagi hujayralarga ham xuddi shu tarzda ta'sir qiladi. Ammo bolalar uchun bu ta'sir ancha og'irroq kechadi. Nanoplastikning ta'siri bola tug'ilishidan oldinroq boshlanadi. U platsentada, kindik qonida va amniotik suyuqliklarda topiladi. Bu bola birinchi nafasini olgunga qadar nanoplastik bilan to'qnashadi degani. Tug'ilganidan keyin esa uning ta'siri yanada kuchayadi. Havo, suv, ovqat, bolalar tovarlari, o'yinchoqlar, tekstil, uy changi. Tana vazniga nisbatan olganda bolaning har 1 kilogramm vazniga kattalarga qaraganda ancha ko'proq mikro va nanoplastik to'g'ri keladi.
Bola tez-tez nafas oladi. Demak, u ko'proq zarralarni nafas bilan yutadi. U har kilogramm vazniga nisbatan suv va ovqatni 2-3 baravar ko'proq iste'mol qiladi. Shu bilan birga, tana vazniga nisbatan olganda, boladagi hujayralarning umumiy soni kattalarnikiga qaraganda ancha kam. Demak, nanoplastik nisbiy hajmda ko'proq to'planishi ehtimoli juda yuqori. Ota-onalar bolani sog'lom ovqatlantirish uchun ko'proq meva va sabzavot yedirishga harakat qilishini inobatga olsak, bu ayniqsa xavotirli tus oladi. Negaki olimlar meva va sabzavotlarda, ayniqsa sabzi va olmada plastik zarrachalarning konsentratsiyasi juda yuqori ekanini aniqladilar. Biroq asosiy muammo boshqa narsada. Bolaning organizmi va uning himoya to'siqlari hali endi shakllanayotgan bo'ladi. Bola hayotining birinchi ming kunida asab, immun, endokrin, yurak-qon tomir va nafas olish tizimlarining poydevorlari qo'yiladi. Shu davrdagi har qanday zaharli ta'sir insonning butun umriga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Gematoensefalik to'siq, ichak, o'pka, teri, jigar. Bu tizimlarning barchasi bolada hali endi shakllanayotgan bo'ladi. Ana shunday paytda organizmga tushgan nanoplastik kattalarniki kabi barqaror tizimlar bilan emas, balki endi ishlashni o'rganayotgan tizimlar bilan o'zaro ta'sirga kiradi. Bu tizimlar juda o'tkazuvchan va hali yetilmagan bo'lib, bolani yetarlicha himoya qila olmaydi. Bolaning miyasi ayniqsa himoyasiz bo'ladi. Yosh bolalarda faol tarzda neyron aloqalar rivojlanadi, kognitiv va emotsional sohalar shakllanadi. Miyaning gematoensefalik to'sig'i hali to'liq shakllanmagani sababli plastik zarrachalari to'g'ridan-to'g'ri bolaning miyasiga kirib borishi ancha osonlashadi. Bolaning immun tizimi ham hali rivojlanish bosqichida bo'ladi. Bolaning immun tizimi kattalarning immun tizimidan kichraytirilgan nusxa emas. U endi xavflarni ajratishni o'rganayotgan bo'ladi. Shuning uchun har qanday zaharli ta'sir ostida u tezda ishdan chiqadi. Tadqiqotlar davomida xavotirli fakt aniqlandi. Mikro va nanoplastik hatto timusga, immun tizimini o'qitadigan organga ham kirib bora olar ekan. Zarracha qanchalar kichkina bo'lsa, uning timusga ta'siri shunchalar vayronali bo'lar ekan. Timus erta yoshda nihoyatda muhim, chunki aynan u yerda immun himoyasi va immun tolerantligining asosini tashkil etadigan T hujayralar shakllanadi. Bolalikda timus funksiyasining buzilishi esa butun umr davomida kasalliklar xavfining oshishini anglatadi. Mikro va nanoplastikning elektrostatik zaryadi hamda bisfenollar va ftalatlar tufayli bolalarning endokrin va reproduktiv tizimlari katta xavf ostida. Bu moddalar bolalarda jinsiy a'zolarning shakllanishi va rivojlanishini ishdan chiqaradi. Bu esa o'z navbatida balog'at yoshida bepushtlikka olib kelishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, zaryadlangan nanoplastik bolalar organizmiga osonlik bilan kirib boradi. Hali shakllanib ulgurmagan himoya tizimlariga ta'sir qilib, bolalarimiz tanasini ichkaridan vayron qilishni tezlashtiradi va oxir-oqibat o'limga olib keladi. Nanoplastik qancha ko'p to'plansa, bola organizmi shunchalar tez vayron bo'ladi. O'z avlodlarimizni himoya qila olmasligimiz bu juda qo'rqinchli. Bu yerda biz odatda ochiq muhokama qilinmaydigan yana bitta mavzuga kelamiz. Ko'krak yoshidagi bolalarda to'satdan o'lim sindromi chaqaloqlar o'limining asosiy sabablaridan biri hisoblanadi va uning chastotasi oshib boryapti. Faqat Amerika Qo'shma Shtatlarida 2020-yildan 2022-yilgacha bo'lgan davrda bunday o'limlar soni 12% ga oshgan. Bu esa atmosferada nanoplastik konsentratsiyasining ortishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Men avval aytib o'tganimday, nanoplastik hujayralarimizning energetik stansiyalari bo'lgan mitoxondriyalarga to'g'ridan-to'g'ri zarba beradi. Natijada energiya sezilarli darajada kam ishlab chiqariladi. Bu esa uning surunkali tanqisligiga olib keladi. Omon qolish uchun hujayra kompensator mexanizmini ishga tushiradi.
u mitoxondriyalar sonini va eng muhimi, mitoxondrial DNK nusxalari sonini ko'paytiradi. Bu hujayraning shikastlanishlarga javob reaksiyasi. So'nggi tadqiqotlar to'satdan o'lim sindromidan vafot etgan ko'krak yoshidagi bolalarning bosh miya po'stlog'ida nazorat guruhiga nisbatan mitoxondrial DNK nusxalari ancha ko'p bo'lganini ko'rsatdi. Bu fakt prinsipial ahamiyatga ega. U mitoxondrial DNK nusxalari sonidagi o'zgarishlar chaqaloqlarning to'satdan o'limi sindromi asosida yotgan patologik jarayonlarning biologik markeri bo'lib xizmat qilishi mumkinligini ko'rsatadi. Bundan mantiqiy xulosa kelib chiqadi. Mitoxondrial disfunksiyani keltirib chiqaradigan omil sifatida mikro va nanoplastikning ta'siri, chaqaloqlarning to'satdan o'limi sindromi hamda bolalar o'limiga olib keladigan boshqa patologiyalarning rivojlanishida hal qiluvchi rol o'ynashi mumkin. Bugungi kunda tobora ko'proq mustaqil olimlar biz inson avlodining sifati o'zgaradigan chegaraga yaqinlashganimiz haqida ogohlantirishyapti. Ilmiy hamjamiyatda tobora ko'proq yaqindagina odamning xayoliga ham kelmaydigan kiborg chaqaloqlar yoki plastikli bolalar iborasi quloqqa chalina boshlayapti. Bu metafora emas. Bu dahshatli haqiqatni tasvirlashga bo'lgan urinish. Bolalar allaqachon organizmdagi mikro va nanoplastik bilan bog'liq biologik yuklama bilan dunyoga kelishyapti. Bundan tashqari, mana shu plastikli bolalar oddiy bolalarga nisbatan tana o'lchamlarining ixchamligi va miyaning yetarlicha rivojlanmaganligi bilan ajralib turadi. Bu faqat bitta narsadan dalolat beradi. Salomatlik bilan bog'liq muammolar endi istisno emas, balki inson organizmi uchun odatiy holga aylanmoqda. Tarixda birinchi marotaba biz o'zimiz yaratgan omil keyingi avlodning biologiyasiga u dunyoga kelishidan oldin o'rnashib olayotgan vaziyatga duch keldik. Insonning reproduktiv salomatligi bilan bugun nimalar bo'layotganiga bir qarang. Zamonaviy tadqiqotlar mitoxondrial disfunksiyalar erkaklarda ham ayollarda ham bepushtlikning asosiy sabablaridan biri bo'lishi mumkinligini ko'rsatyapti. Mitoxondrial disfunksiya nafaqat farzand ko'rish qobiliyatiga, balki homiladorlikning kechishiga ham, embrionning ilk bosqichlaridagi rivojlanishiga ham ta'sir qiladi. Va mana shu yerda to'g'ridan-to'g'ri bog'liqlik paydo bo'ladi. Xabaringiz bor. Elektrostatik zaryadlangan nanoplastikning eng halokatli zarbalaridan biri aynan mitoxondriyalarga to'g'ri keladi. Reproduktiv a'zolarda mikro va nanoplastikning to'planishi, surunkali energiya tanqisligi fonida hujayralarning zaiflashishi, DNKning shikastlanishi va bola ko'rish jarayonlari bilan bog'liq mexanizmlarning ishdan chiqishiga olib kelishi mumkin. 2025-yilda chop etilgan tadqiqotga ko'ra, 18 nafar tekshirilgan ayollardan 14 nafarining tuxumdonlaridagi follikulyar suyuqlikda mikroplastik zarrachalar topilgan. Nanoplastikning o'rtacha konsentratsiyasi har 1 millilitrga 2000 dan ziyod zarrachani tashkil etgan. Bu ko'rsatkich aslida nimani anglatishini va u qanchalar katta ekanini tasavvur qilyapsizmi? Axir bu prinsipial muhim fakt. Chunki follikulyar suyuqlik tuxum hujayrasi shakllanadigan va yetiladigan muhit. U yerga mikro va nanoplastikning kirib borishi ayollarning reproduktiv salomatligi, tuxum hujayrasining sifati va kelajakdagi embrionning yashovchanligiga ta'sir qiladigan jarayonlarga bevosita aralashuvni anglatadi. Erkaklar bilan bog'liq vaziyat ham yaxshi emas. Xitoylik olimlar o'tkazgan tadqiqotlarda mikroplastik istisnosiz barcha urug' namunalarida topilgan. Ushbu tadqiqotlar nanoplastik ta'sirining ilk 30 daqiqasidayoq spermatozoidlardagi mitoxondriyalar faoliyati izdan chiqishini va ularning DNKsi shikastlana boshlashini ko'rsatgan. Natija esa kunday ravshan. Spermatozoidlarning harakatchanligi pasayadi, yashovchanligi tushib ketadi, urug'lantirish qobiliyati esa keskin yomonlashadi. Testosteron sintezi juda ko'p energiya talab qiladigan jarayon bo'lib, ATF ko'rinishidagi ulkan resurslarni talab qiladi.
Biroq mitoxondriyalarga kirib borgan elektrostatik zaryadlangan nanoplastikning hatto oz miqdori ham ularning faoliyatini izdan chiqarishi mumkin. Bu ATF ishlab chiqarilishi kritik darajada pasayishiga, so'ngra esa muqarrar ravishda testosteron darajasining 60-70% ga tushib ketishiga olib keladi. Bunday gormonal kollaps to'g'ridan-to'g'ri ereksiya mexanizmi uchun javob beradigan jinsiy a'zodagi kavernoz tomirlarning holatiga ta'sir qiladi. Natijada bu avval erektil disfunksiyani qo'zg'atadi, keyin esa impotensiyaga olib keladi. Bundan tashqari, muammo elektrostatik zaryadlangan nanoplastik nerv impulslarining uzatilishini bloklashi bilan murakkablashadi. Natijada hatto jinsiy qo'zg'alish paydo bo'lgan taqdirda ham organizmda jismoniy javob, ya'ni ereksiya sodir bo'lmaydigan holat yuzaga kelishi mumkin. Bu xulosalar jiddiy eksperimental ma'lumotlar bilan tasdiqlangan. Xususan, Xitoydagi universitetlardan birida o'tkazilgan tadqiqot surunkali mikroplastik ta'siriga uchragan hayvonlarda atigi 1 oy ichida erektil funksiya buzilganini ko'rsatdi. Shu bilan birga butun dunyo bo'ylab erkaklar orasida erektil disfunksiya alomatlarining tarqalishi 75% ga yetgani qayd etilyapti. 75% ga. Bir o'ylab ko'ring. Bu prognoz emas. Bu bugungi kun haqiqati. Biz vaqtinchalik qandaydir holat bilan emas, balki kundan kunga zo'rayib borayotgan barqaror buzilishlar bilan to'qnashyapmiz. Hatto hozircha funksionalni saqlab turgan insonlarning tanasida ham nanoplastik uzluksiz tarzda to'planib boryapti. Chunki atrof muhitdagi, demak bizning tanamizdagi mikro va nanoplastikning konsentratsiyasi kamaymayapti. Aksincha, u kundan kunga oshib boryapti. Tibbiyot esa oqibatlar bilan kurashishga harakat qilyapti. Tobora tajovuzkor preparatlar paydo bo'lyapti. Jarrohlik aralashuvlari soni ortib boryapti. Shu jumladan, yaqin vaqtlargacha so'nggi chora sifatida qarab kelingan falloprotezlash operatsiyalari ham. Bugungi kunda bunday operatsiyalar yosh erkaklar uchun deyarli oddiy holga aylanib boryapti. Bu haqida bir o'ylab ko'ring. Keyin nima bo'ladi? Ota-onalar bolalari uchun pulni o'qishga emas, falloprotezlashga yig'ishni boshlashadimi? Yoki to'y sovg'asi sifatida shunday operatsiya uchun sertifikat hadya qilishadimi? Lekin aslida bundan hech qanday ma'no qolmaydi. Chunki bu bilan nimani kompensatsiya qilish mumkin? Agar nanoplastik ta'sirida spermatozoidlar mitoxondriya va DNK darajasida ommaviy tarzda shikastlanayotgan bo'lsa, agar tuxum hujayralari mikroplastikda to'yingan muhitda shakllanayotgan bo'lsa, bunday texnik yechimlar sababni bartaraf etmaydi. Ular faqat oqibatlarni niqoblaydi xolos. Oxir-oqibat biz shikastlangan spermatozoidlar shikastlangan tuxum hujayralari bilan uchrashadigan, reproduktiv salohiyatning degradatsiyasi esa istisno emas, me'yorga aylanadigan holatga kelamiz. Tuxum hujayralari va spermatozoidlarning allaqachon nanoplastik bilan zaharlangani hayotning paydo bo'lishidagi eng dastlabki bosqich, ya'ni hujayra bo'linishi jarayoni ham turli buzilishlar bilan kechishini anglatadi. Eshityapsizmi? Bu kelajakda emas, bu hozirning o'zida sodir bo'lyapti. Aynan shuning uchun yildan yilga og'ishlar soni faqat ortib boradi va bu jarayon dahshatli darajada tez kechadi. Bu endi individual salomatlik masalasi emas. Bu insoniyatning biologik kelajagiga taalluqli bo'lgan masala. Nanoplastikning reproduktiv a'zolarda to'planishi allaqachon ommaviy bepushtlikka olib kelyapti. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti bergan ma'lumotlarga ko'ra, bugunning o'zida dunyo bo'ylab har 6-chi odam bepushtlikka duch kelyapti. Ayrim olimlarning prognozlariga ko'ra, 2045-yilga kelib sayyora aholisi butunlay bepusht bo'lib qolishi mumkin. Hozir biz bir vaqtning o'zida ikkita jarayonni kuzatyapmiz. Bir tomondan tom ma'noda nasl qoldirish qobiliyatining yo'qolishi,
Ikkinchi tomondan esa boshidan mikro va nanoplastik bilan zaharlangan holda dunyoga kelayotgan bolalar avlodining shakllanishi. Ilmiy muhitda aynan kiborg bolalar deb atashayotgan bolalarning. Mana shu ikkita faktni birlashtirsangiz, bizni qanday kelajak kutayotganini tushunasiz. Agar kimdir tushunmagan bo'lsa, tushuntirib beraman. Insoniyat allaqachon qirilib ketish bo'sag'asida turibdi. Hozir tug'ilayotgan va ilmiy muhitda plastikli bolalar deb atalayotgan bolalar yo umuman farzand ko'ra olmaydi, yoki hatto mo'jiza ro'y berib kimdir farzand ko'rgan taqdirda ham ulardan tug'iladigan bolalarning salomatligi nolga teng bo'ladi. Bu esa insoniyatning so'nggi avlodi allaqachon tug'ilganini anglatadi. Siz hozir eshitgan narsalarning barchasi bu fantastika emas. Bu aynan mana shu elektrostatik zaryadlangan nano killer ishga tushirayotgan haqiqiy biologik mexanizm. Menimcha hozir ko'pchilikda bu muammoni qanday hal qilish mumkin degan savol tug'ildi. Prinsipial bir e'tirofdan boshlayman. Jahon ilmiy hamjamiyati mikro va nanoplastik bilan bog'liq tahdidning haqiqiy ko'lamini endigina anglay boshlayapti. Hatto bugunning o'zida ma'lum bo'lib ulgurgan faktlar ham mutaxassislarda juda katta xavotir uyg'otyapti. Vaziyat hozirda tirik odamdagi nanoplastikning umumiy miqdorini aniq o'lchab beradigan hech qanday analiz yoki protsedura yo'qligi bilan murakkablashyapti. Qon yoki urug' tahlillari orqali plastikning mikro zarrachalarini aniqlash mumkin. Ammo bu aysbergning uchi xolos. Eng xavfli tahdid mikro zarrachalardan emas, balki nanoplastikdan kelyapti. Bu gematoensefalik to'siqni bemalol yengib o'ta oladigan hamda miyaga va hujayralarga singib kirib, ularni ichidan vayron qiladigan eng mayda zarrachalar. Masalaning eng kritik ahamiyatga ega bo'lgan tomoni shundaki, bu zarrachalarni hujayralarimizdan chiqarib tashlashning ham, tirik odam tanasidagi nanoplastikning haqiqiy miqdorini aniq o'lchashning ham iloji yo'q. Shunga qaramay tekshirishning bitta usuli haqida aytishim mumkin. Garchi u sizga faqat halokat ko'lamini namoyish etishga qodir bo'lsa ham. Agar misol uchun barmoqdan olingan kapillyar qonda nanoplastik zarrachalar topilsa, bu juda xavotirli belgi. Bu kapillyarlar ham allaqachon zararlangani, shikastlanish tizimli tus olgani va jarayon barcha a'zolarni hamda tizimlarni qamrab olganidan dalolat beradi. To'g'ri tushuning. Nanoplastikning kapillyar qonda topilishi bu nanoplastik butun organizm bo'ylab sirkulyatsiya qilayotgani, uning tarqalishi juda yuqori ekani va organizm total darajada zararlanganidan dalolat beradi. Agar u hatto kapillyarlarda ham topilgan bo'lsa, yirikroq tomirlarda va to'qimalarda uning haqiqiy miqdori qancha ekanini tasavvur qilavering. Endi tanamizdagi nanoplastikning aniq miqdoriga qaytamiz. Misol uchun miyamizni olaylik. Bugungi kunda bizda mavjud bo'lgan texnologik jihatdan eng ilg'or tibbiy vizualizatsiya usullari hisoblanadigan MRT ham, KT ham nanoplastikni aniqlay olmaydi. Paradoks shundaki, biz inson to'qimalarining ifloslanish darajasi haqidagi taxminiy ma'lumotlarni faqatgina patologo-anatomik tekshiruvdan, ya'ni odamning o'limidan keyin olamiz. Aynan o'lgan odamlarni tekshirish orqali biz mana shu dahshatli haqiqatni fosh etishga muvaffaq bo'ldik. Har birimizning miyamizda allaqachon dahshatli darajada ko'p nanoplastik bor. Kamdan kam o'tkazilgan chuqur tadqiqotlar esa aynan zararlangan to'qimalarda, ya'ni miyada, aterosklerotik blyashkalarda va o'smalarda plastik zarrachalarning nihoyatda yuqori konsentratsiyasi mavjudligini ko'rsatdi. Kim shubha qilsa, morgga, keyin esa Raman mikroskoplariga murojaat qilsin. O'zingiz tekshirib chiqib ishonch hosil qiling. Tegishli uskuna bor bo'lgan hamma joyda nanoplastik topildi. Har qanday sabab bilan, hatto jarohatdan ham vafot etgan insonning miyasida ulkan miqdorda plastik zarrachalar topilgan. Bu nazariya emas. Bu bugungi kunning haqiqati.
Shubhalanayotgan bo'lsangiz, o'zingiz tekshirib chiqing. Lekin hatto odam o'limidan keyin olingan ma'lumotlar ham okeandagi bir tomchi xolos. Muammo shundaki, nanoplastikni aniqlash uchun ko'p shifokorlar va olimlarning hatto tushiga ham kirmagan qimmat uskunalar hamda ilg'or usullar talab etiladi. Jumladan, pirolitik gaz xromatografiyasining massa spektrometriyasi nurning kombinatsion sochilishi spektroskopiyasi bilan kompleksda, ya'ni konfocal Raman mikroskopiyasi bilan birgalikda. Bu usul nanoplastikni aniqlashga imkon beradi, ammo u nihoyatda mehnattalab, amalga oshirilishi murakkab va eng muhimi, faqat alohida namuna, misol uchun to'qimaning muayyan qismi yoki qon namunasi bilan cheklanadi. Shu sababli u butun organizmning holati haqida to'liq va yaxlit ma'lumot bera olmaydi. Buning oqibatlari halokatli. Millionlab odamlar hayotdan ko'z yumayotgan bir vaqtda asl sabablardan mutlaqo bexabar bo'lgan shifokorlar tibbiy xulosalarda odatiy tashxislarni yozishni davom etishyapti. Vaholanki ana shu odatiy tashxislar ortida biz uzoq yillar davomida e'tibordan chetda qoldirgan asosiy omil yashiringan va bu zaryadlangan nanoplastikning inson organizmiga ta'siri. Natijada yopiq halqa hosil bo'lyapti. Biz organizmimizning ifloslanish darajasini faqat taxminan baholab, keyin bu raqamni bir necha bor ko'paytirishimiz mumkin xolos. Chunki mikro va ayniqsa nanoplastikning organizmimizga kirib kelishi to'xtovsiz tarzda davom etyapti. O'zingiz hozir eshitganingizdek, uni chiqarib tashlashning umuman iloji yo'q. Biz plazmafereza o'tkazib, ma'lum miqdorda qonni mikroplastikdan tozalashimiz ham mumkin. Ammo uni miyamizdan ham, hujayralarimizdan ham chiqarib tashlashning hech qanday ishonchli usuli yo'q. Va u hujayralarimizni birin-ketin yo'q qilishni davom etyapti. Shunday qilib, yana asosiy savolga qaytamiz. Biz nima qila olamiz? Qanday qilib o'zimizni nanoplastikdan himoya qilishimiz mumkin? Men bor mas'uliyat bilan sizga haqiqatni aytaman. Buni ilojisi yo'q. Siz erkin insonsiz va o'zingiz to'g'ri deb bilganingizday yo'l tutishingiz mumkin. Ammo men sizga nanoplastikni organizmga kirib borishini oldini olish mumkin deydiganlarning gaplariga ishonmaslikni qat'iyan tavsiya beraman. Biz hech qanaqasiga bu tahdiddan o'zimizni himoya qila olmaymiz. Chunki insoniyat tomonidan ishlab chiqarilgan deyarli barcha plastik hali ham biosferada. U tinimsiz tarzda mikro va nanoplastikka maydalanyapti. Bu esa u to'xtovsiz tarzda havo, suv va ovqat bilan birga tanamizga kirib boryapti degani. Masala yashirinishda emas. Masala halokatli konsentratsiya hukm surgan hududlarda bo'lishni imkon qadar kamaytirishda. Men buni avval ham aytgan edim va yana qaytaraman. O'rmonlar, sohil bo'ylari va ochiq suv havzalari nanoplastikning ulkan omborlari va manbalari. Shu munosabat bilan men sayyoramiz aholisini ochiqchasiga ogohlantirishga majburman. Bolalarni Yevropadagi kurortlarga, ayniqsa O'rta Yer dengizi sohillariga olib bormang. Hozir men nima uchunligini tushuntiraman. Ushbu hududda mikroplastikning konsentratsiyasi ulkan axlat dog'i joylashgan Tinch okeanining shimoliy qismiga qaraganda taxminan 4 baravar yuqori. Yaqinda olimlar O'rta Yer dengizida yashiringan 6-axlat dog'ini topishdi. Uni ko'rinmas deb atashdi, chunki u asosan eng mayda mikroplastikdan iborat. Men ishonch bilan ayta olaman. Bu sayyoradagi eng xavfli axlat dog'i. Chunki u yerdagi plastik allaqachon ichki a'zolarimiz va hujayralarimiz uchun o'limli bo'lgan o'lchamlargacha parchalanib ketgan. Odamlar u yerga sog'lig'ini yaxshilayman degan niyat bilan dam olishga borishadi. Aslida esa o'z oilalarini ifloslanish epitsentriga olib kirishadi. Shuning uchun men yana bir bor qaytaraman. Bolalarni ehtiyot qiling. Ularning tanalari kichikroq bo'lgani uchun nanoplastikning ta'siri ularda nomutanosib ravishda kuchliroq bo'ladi. Agar odam suvdan chiqib, ho'l holatda quyoshda qizishni boshlasa, xavf keskin ortadi. Chunki bu vaqtda nanoplastik tanaga teri orqali ham singib kira boshlaydi. Teri saratoni bilan kasallanish holatlarining ko'payishi aynan mana shu va boshqa omillar bilan bog'liq.
O'rta Yer dengizi atrofidagi havodan nafas olayotgan har bir odam havo bilan birga nanoplastikning haddan tashqari yuqori dozalarini yutadi. Bu hudud kamida 5 yil, aslida esa 10 yil oldin istisno zonasi deb e'lon qilinishi kerak edi. Bu hududda xavf darajasi shunchalar yuqori bo'lganidan mutaxassislardan boshqa hech kim bo'lmasligi kerak. Ochig'ini aytaman, bu hatto Chernobildan ham yomon. Reaktor portlaganidan keyin yuzaga keladigan fon doimiy ravishda tarqalib turadigan hududni tasavvur qiling. Taxminan 1,5 milliardga yaqin butun mintaqa aholisiga xavf solishdan tashqari, haddan tashqari ko'p zaryadlangan plastik zarrachalari O'rta Yer dengizining anomal isishiga ham o'z hissasini qo'shyapti. Plastik sabab bo'layotgan mana shu qizish Yevropaning yanada jadal isishiga turtki bo'lyapti va u yerda iqlim anomaliyalarini, ekstremal ob-havo hodisalarini va tabiiy ofatlarni yanada zo'raytiryapti. Agar odamlar xavfning haqiqiy ko'lamini to'liq anglaganlarida, ular allaqachon u yerdan ko'chib ketishgan bo'lar edi. Lekin rostini aytsam, global miqyosda bu unchalar ko'p narsani o'zgartirmagan bo'lar edi. Chunki jahon okeanida plastik bundan ham ko'p. Aynan okean plastikning eng yirik akkumulyatori bo'lib, u yerda plastik doimiy ravishda mikro va nano zarrachalarga parchalanadi. Bu zarrachalar atmosferaga ko'tarilib, ulkan masofalarga tarqaladi. Natijada sayyoraning barcha tizimlarida elektrostatik zaryadlangan plastik zarrachalarning soni tinimsiz tarzda ortib borayotgani sababli ortiqcha elektr potensial yig'iladi. Bu yerning energetik balansini izdan chiqaradi. Buning oqibatlarini biz allaqachon butun dunyo bo'ylab ko'rib turibmiz. Har bir yangi yil avvalgisidan issiqroq kelyapti. Okeanning qizishi kuchayib boryapti. Atmosferadagi anomaliyalar soni ortyapti. Kataklizmlarning chistotasi va kuchi ham ko'payib boryapti. Bu yerda halqa yopiladi. Okean isigani sari u shunchalar tez kislotalanadi. U qanchalar tez kislotalansa, plastik shunchalar tez parchalanadi. Nanoplastik qanchalar ko'p bo'lsa, energetik disbalans shunchalar zo'rayadi. Bu jarayonlarning barchasi bir-birini kuchaytiradi. Shuning uchun muammoni uzoq vaqt davomida yashirib bo'lmaydi. Hozircha bu muammo asosan ilmiy hamjamiyatda muhokama qilinayotgan bo'lsa, yaqin kelajakda uni keng jamoatchilik ham inkor eta olmaydigan bo'lib qoladi. Gap hatto bu haqida qachon hamma gapira boshlashida ham emas. Muhimi shundaki, har birimizning ichimizda allaqachon plastik zarrachalari bor bo'lib, bu nano qotil hammamizni ichimizdan vayron qilyapti. U atmosferada va biz nafas olayotgan havoda juda katta miqdorlarda uchraydi. Hamda ko'zga ko'rinmas aerozol ko'rinishida o'pkaga va qonga singib kiradi. Shuning uchun plastik zarrachalarning konsentratsiyasi yuqori bo'lgan joylardan va sharoitlardan imkoni boricha uzoqroq bo'lganingiz ma'qul. Namlik sizning dushmaningiz. Eng katta konsentratsiya odatda havo namligi baland bo'lgan paytlarda kuzatiladi. Imkon qadar tuman va yomg'ir vaqtida ko'chaga chiqmaslikka harakat qiling. Yomg'ir tomchilarida bu qotillarning miqdori haddan tashqari yuqori bo'ladi. Tashqarida havo nam bo'lganida yoki yomg'ir yog'ayotganida derazalarni yopiq tuting. Lekin agar siz qurg'oqchil hududlar xavfsiz deb o'ylasangiz, xato qilasiz. Misol uchun cho'llarda ham shamol olib keladigan nanoplastik juda ko'p. Ammo nam zonalar va suv havzalari bu ifloslanishning epitsentrlari. Endi haqiqatni tan olish vaqti keldi. Tanada plastik qancha ko'p bo'lsa, inson umri shunchaga qisqaradi. Bu to'g'ridan to'g'ri chiziqli korrelyatsiya. Ha, bu mavzu hali mainstreamga aylanmadi. Ammo ishoning, bu yaqin kelajak masalasi. Surunkali kasalliklar va o'limlar soni kamaymaydi. Yaqin yillarda vaziyat halokatli darajaga yetib, insoniyat uchun eng birinchi muammoga aylanadi.
Biz buni hozirning o'zida odamlar salomatligining holatidan ko'rib turibmiz. Bu shunchaki bosh og'rig'i yoki kayfiyat yomonligi emas. Bu nanoplastikning ta'siri natijasi. Revmatizm va artrozlardan tortib, kognitiv buzilishlar, xotira bilan bog'liq muammolar, gormonal nosozliklar, impotensiya va eng dahshatlisi erta o'limgacha. Hozir bu jarayon aql bovar qilmaydigan tezlikda rivojlanyapti. Biz so'nggi 5 yil ichida ayniqsa halokatli sakrashni kuzatyapmiz. Hozir sodir bo'layotgan narsa endi ogohlantirish emas. Bu nanoplastik ta'sirining oqibatlari. Hatto hozir sizda hech qayeringiz og'rimayotgan bo'lsa ham, kayfiyatning keskin o'zgarishi, sababini tushuntirib bo'lmaydigan bosh og'riqlari, apatiya, xonaga kirib nimaga kirganingizni eslay olmaslik, xayoli parishonlik, unutuvchanlik, diqqatni jamlashdagi qiyinchiliklar. Bularning barchasi kognitiv funksiyalar allaqachon buzila boshlaganiga ishora qilishi mumkin. E'tiborning susayishi, xotiraning yomonlashishi, fikrni jamlab olishning qiyinlashishi neyron aloqalarda degradatsiya jarayonlari boshlanganidan dalolat berishi mumkin. Elektrostatik zaryadlangan nanoplastik miyada aynan mana shunday jarayonlarni qo'zg'atadi. Men hozir buni qo'rqitish uchun bo'rttirib gapirmayapman. Elektrostatik zaryadlangan nanoplastik miyaga tushganidan keyin neyron membranalari bilan o'zaro ta'sirga kiradi va mikrogliyani faollashtirib, oksidlanish stressi va surunkali yallig'lanishning uzluksiz siklini ishga tushiradi. Miya bu biologik kompyuter bo'lib, u har qanday tizim singari energiyani tejashga harakat qiladi. Stress va yallig'lanish kritik darajaga yetganida miya halokatli qaror qabul qiladi. Omon qolish uchun u eng ko'p energiya talab qiladigan modullarni o'chiradi. Birinchi zarba bizning boshqaruv markazimizga, ya'ni bosh miya po'stlog'iga to'g'ri keladi. Bu miyaning eng yosh va eng murakkab qismi bo'lib, u intellekt, mantiq, rejalashtirish va xulq-atvorni nazorat qilish kabi jarayonlarga javob beradi. Bu o'chish sezilmas darajada yuz beradi. Aynan shuning uchun bugun haddan tashqari ko'p odamlarda ruhiy buzilishlar kuzatilyapti. Atrofga qarasangiz, xuddi psixiatriya shifoxonalarini yopib, barcha bemorlarni ko'chaga chiqarib yuborishganiga o'xshaydi. Va bu bo'rttirish emas. Siz o'zingiz ham buni ko'rib turibsiz. Bosh miya po'stlog'i butunlay o'chishidan oldin biz og'riqni yoki qandaydir zarbani his qilmaymiz. Shunchaki ma'lum bir vaqtdan boshlab murakkab fikrlash jarayonlari qiyinlashadi, keyin esa umuman imkonsiz bo'lib qoladi. Miya avariyaviy rejimga o'tadi. Qadimiy limbik tizim faollashadi. Bodomsimon tanalar va gipotalamus boshqaruvni o'z qo'liga oladi va ur, qoch yoki qotib qol deb ataladigan eng primitiv reaksiyalarni ishga tushiradi. Biz o'rganish va eslab qolish qobiliyatini yo'qotishni boshlaymiz. Xavotir va tajovuz surunkali holatga aylanadi. Tahlil va nazorat uchun javob beradigan neyron tarmoqlar esa atrofiyaga uchraydi. Ushbu jarayonning yakuni bu to'liq degradatsiya. Insoniyatning neokorteksi bizumda o'chadi va biz real xavfni aniqlash hamda unga adekvat javob qaytarish qobiliyatimizni yo'qotamiz. Aql idrok qoldiqlarini saqlab qolgan odamlar atrofidagi yaqinlari faqat instinktlar va ibtidoiy reflekslar bilan boshqariladigan biorobotlarga aylanib borayotganini dahshat bilan kuzatayotgan dunyoni bir tasavvur qilib ko'ring. Biz asbob uskunalardan qanday foydalanishni unutamiz. Ovqat topishning kuch bilan tortib olishdan boshqa yo'llari ham borligini esdan chiqaramiz. Qurilish, tibbiyot va ilm-fan sohalaridagi malakalarimizni yo'qotamiz. Insoniyat ming yillar davomida to'plagan hamma bilimlari yo'q bo'ladi. Yovvoyi tabiatda biz har doim aql idrokimiz tufayli ustun bo'lib kelganmiz. Ammo intellekt bo'lmasa, biz hayvonot olami bilan raqobatlasha olmaymiz. Ularga tuzoq ham qo'ya olmaymiz. Qurollardan ham foydalana olmaymiz. Bizdan tezroq yuguradigan yirtqichlardan ham qochib qutula olmaymiz. Biz hatto maymunlardan ham ojiz bo'lib qolamiz.
ana o'shanda eng shafqatsiz jungli qonunlari ishga tushadi. Ishonchim komil, siz zombi apokalipsis haqidagi filmlarni ko'rgansiz. Shuning uchun bizni nimalar kutishi mumkinligini tasavvur qila olasiz. Aytgancha, Gollivud filmlarida mutlaqo bema'ni narsalarni ko'rsatishlariga, keyin esa o'sha bema'ni ssenariy hayotda ro'yobga chiqa boshlashiga e'tibor berganmisiz? Mening yoshim katta va afsus, ular ba'zida biz keyinchalik hayotda to'qnashishimizga to'g'ri keladigan voqealarni oldindan ko'rsatishlariga ko'p marotaba guvoh bo'lganman. Hozir sizda biz endi hammamiz mahkummizmi degan savol paydo bo'lganiga ishonchim komil. Yo'q. Agar biz dushmanni jang maydonidan olib tashlay olmasak, unda biz uning qurolini zararsizlantirishimiz kerak. Nanoplastikning quroli esa uning elektrostatik zaryadi ekanidan endi sizni xabaringiz bor. Shu o'rinda allaqachon voqealar yo'nalishini o'zgartirishga harakat qilayotganlarga rahmat deyish kerak. Bu masalada Allatra olimlari juda katta ish qildilar. Biz Allatra harakati doirasida amalga oshirgan ish, ya'ni falokatning asl sababini aniqlaganimiz, bu oddiy ilmiy yutuq emas. Bu insoniyat uchun bebaho hadya. Biz haqiqatdan ham omon qolishimizga imkon beradigan chiqish yo'lini ko'rsatdik va bu nanoplastik zarrachalarni elektrostatik zaryadni to'plash va ushlab turish qobiliyatidan mahrum qilish. Bu bilan biz jahon ilm fanining ulkan resurslarini, undan ham muhimi vaqtini tejadik va olimlarni bir necha 10 yillar davomida samarasiz qidiruvlar olib borishdan xalos qildik. Lekin sababini bilish avtomatik tarzda muammodan qutulish degani emas. Biz yolg'iz o'zimiz yengib o'ta olmaydigan devor bilan to'qnashdik. Bizda endi o'zimizning laboratoriyalarimiz yo'q. Vaziyat Allatra ishtirokchilari ham Rossiyada, ham Ukrainada ta'qiblar va asossiz jinoiy ishlarga duch kelayotgani bilan yanada og'irlashyapti. Shu sababli biz uskunalardan, infratuzilmalardan va to'liq ko'lamda tajribalar o'tkazish imkoniyatidan mahrum bo'ldik. Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qilyapmiz. Lekin muammoning ko'lami shunchalar katta bo'lganidan butun jahon ilmiy hamjamiyatining intellektual salohiyati zarur degan xulosaga keldik. Endi esa aqlli odamlarga ishora berishimga ijozat bersangiz, nanoplastik zaryadini neytrallashtirish muammosining ko'lami va murakkabligini tushunish uchun men faqat bitta misol keltiraman. Buning uchun biz hayotning mashina bo'limiga tushishimiz kerak, ya'ni biologiya kvant fizikasi bilan tutashayotgan joyga. Gap shundaki, DNK va oqsillar funksiyasini buzayotgan nanoplastik aslida faqatgina kimyoviy jarayonlarga emas, balki har bir hujayramiz bog'liq bo'lgan bioelektrik jarayonlarga ham aralashyapti. Bizning DNK bu xiral molekula, ya'ni qat'iy bir yo'nalishda o'ralgan spiral. Bunday shakl unga chiroy uchun berilmagan. Aynan mana shu shakl DNKni elektr energiyaning o'ziga xos kvant filtriga aylantiradi. Ha, siz to'g'ri eshitdingiz. DNK nafaqat elektr tokini o'tkazadi, balki uni filtrlaydi ham. Aniqrog'i, elektronlarni ularning spiniga, ya'ni kvant holatiga qarab saralaydi. Bir spinli elektronlarni o'tkazadi, boshqa spinga ega bo'lganlarni esa tarqatib yuboradi. Fizikada bu jarayon Siz effekti, ya'ni xiral induksiyalangan spin selektivligi deb ataladi. DNKdagi mana shu noyob effekt tufayli elektronlar tartib bilan joylashadi va aqlli spin polarizatsiyalangan elektr tokini hosil qiladi. Vaholanki uyingizdagi lampochkalarga simlar orqali keladigan tok bunday xususiyatga ega emas. U yerda zaryadlar xaotik tarzda oqadi. Elektronlar spini esa odatda 50-50 nisbatda taqsimlangan bo'ladi. Bu sizga tirik tizimdagi elektr bilan simlardagi elektr o'zini mutlaqo har xil tutishi mumkinligi haqida o'ylantirmaydimi? Tabiatda hech qanday tashqi magnitlarsiz, xona haroratida, yumshoq muhitda yuz beradigan Siz effekti faqat biologik elektr energiyada, DNK, oqsillar va boshqa xiral molekulalarda uchraydi. Ushbu effekt hujayraga eng murakkab reaksiyalarni ham xatolar va parazital jarayonlardan xoli holda juda yuqori aniqlik bilan amalga oshirish imkonini beradi.
Ushbu hodisaning noyobligi shundaki, laboratoriya sharoitida elektron spinini boshqarish uchun odatda juda kuchli magnitlar va o'ta past haroratlar talab qilinadi. Bizning organizmimizda esa bu mexanizm milliardlab yillar davomida hujayralarning shovqinli, iliq muhitida barqaror ishlab kelyapti. Biroq hozir elektrostatik zaryadlangan nanoplastik aynan mana shu o'ta nozik sozlamani ishdan chiqaryapti. U axiral va elektrostatik jihatdan agressiv. DNKga adsorpsiyalangandan keyin nanoplastik uning xiralligini buzadi. Natijada kvant filtr o'chadi. Kogerent signal o'rniga hujayra xaotik elektr shovqinni qabul qiladi. Bu aslida hujayra kimyoviy hushyorlikni yo'qotadi degani. Nafas olish, fotosintez, signal uzatish jarayonlarining aniqligi pasayadi. Nanoplastik faqat bittagina detalni ishdan chiqarmaydi. U hayotning kvant chizmasini izdan chiqaradi. Aynan mana shu yerda nimaga nanoplastikni neytrallashtirish shunchalar murakkab degan savolning javobi yotadi. Bu kvant fizikasi va biologiya sohasidagi mutaxassislarni birlashtirishni talab qiladigan chaqiriq. Chunki biz hayot elektrodinamikasining o'zini himoya qilishimiz kerak. Biz tirik moddaning eng nozik elektrodinamikasini ishdan chiqarayotgan kvant nanoqotil bilan to'qnashdik. Shuning uchun yana bir bor qaytaraman. Yechim izlash, elektronlarning zaryadi va spinlari bilan nanoplastikning kvant o'zaro ta'sirlari sohasiga zudlik bilan va chuqur sho'ng'ishni talab qiladi. Endi esa iltimos, men hozir aytadigan gaplarimni diqqat bilan eshiting. Chunki men har bir gapini yaxshilab o'ylab gapiradigan olim sifatida gapiryapman. Bu yechim lokal yechim bo'la olmaydi. Probirkada ish bergan narsa dunyo miqyosida mutlaqo befoyda. Bizga bir vaqtning o'zida butun biosfera uchun ish beradigan yechim kerak. U bir vaqtning o'zida sizning miyangizda ham, o'pkangizning alveolalarida ham, yurak hujayralarida ham, okean tubida ham ishlash kerak. Men bor mas'uliyat bilan ovoza qilaman. Bu muammoning kimyoviy yechimi yo'q va bo'lishi ham mumkin emas. Hujayraning ichiga kirib, plastik zaryadini neytrallashtira oladigan har qanday kimyoviy modda muqarrar ravishda hujayraning o'zini ham o'ldiradi. Bu boshi berk ko'cha. Biz kasallikni davolashga harakat qilib bemorni o'zini o'ldiramiz. Ish beradigan yagona yechim fizika sohasida. Biz juda ko'p nazariy modellarni ishlab chiqdik va ba'zi fizik usullar ish berishi mumkinligini bilamiz. Ammo asosiy xavf aynan mana shu yerda yashiringan. Qo'pol aralashuv Yerning magnit maydoniga zarar yetkazishi va hatto uni vayron qilishi ham mumkin. Yerning magnit maydoni esa hayotimizning asosi. Bizni kosmosdan himoya qilib kelayotgan qalqonimiz. Biz bir fojiani boshqasi bilan almashtirishga haqqimiz yo'q. Ushbu muammoni hal qilish uchun eng nozik murosa kerak bo'ladi. Sayyoraning magnit qalqoniga zarar yetkazmasdan nanoplastikdan zaryadni olib tashlaydigan fizik ta'sir kerak. Bu haddan tashqari murakkab vazifa. U biofizika, nanotexnologiyalar, molekulyar toksikologiya va materialshunoslik sohalaridagi mutaxassislarning bilimlarini uyg'unlashtirishni va haqiqiy hamkorlikdagi mehnatlarni talab qiladi. Plastik muammosini hal qilish insoniyatni va sayyoramizni himoya qilishga qaratilgan global hamkorlikni va jamoaviy harakatlarni talab qiladi. Oxir-oqibat bu yechimni kim topishi hozircha noma'lum. Ehtimol bu olimlar jamoasi bo'lar. Balki Ilhom Parisi og'ir ish kunidan keyin charchab divanda o'tirgan paytingizda aynan sizning eshigingizni qoqib kelar. Axir ilhom unvon ham mansab ham tanlamaydi. Insoniyat avval hech qachon duch kelmagan chaqiriqqa duch keldi. Lekin agar muammo bor bo'lsa, demak uni hal qilish yo'li ham bor. Hammasi faqat bitta savolga borib taqaladi. Biz qaytarib bo'lmaydigan nuqtadan o'tishimizdan oldin bu yo'lni topishga ulguramizmi, yo'qmi? Biz eshikni ochdik, ammo ichkariga kirib, ishga tushgan bombani zararsizlantirishni hammamiz birgalikda amalga oshirishimiz kerak. Biz jarayonning asosiy boshlang'ich sababini aniqladik. Nanoplastikni elektrostatik zaryadidan mahrum qilish kerak.
Bu sodir bo'lishi bilan u darhol inert holatga o'tadi. Boshqacha qilib aytganda, oddiy changga aylanib, odamlar salomatligiga hamda sayyora ekotizimiga tahdid solmay qo'yadi. Bu qadamning oqibatlari global bo'ladi. Darhol tabiatning tabiiy o'z-o'zini tiklash mexanizmlari ishga tushadi. Atmosfera va okeandagi issiqlik almashinuvi qayta tiklana boshlaydi. Yer qa'rida to'plangan ortiqcha issiqlik yana bemalol kosmosga chiqib keta oladi. Okean va atmosfera o'z muvozanatini qayta tiklashga kirishadi. Va shundan keyin ehtimol, yana qaytaraman, ehtimol Sibir magmatik plumi faollashmaydi. Ammo buning uchun nanoplastik zaryadini neytrallashtirishdan tashqari yana bir qo'shimcha va hal qiluvchi muhim shart bajarilishi kerak. 10 yil davomida aynan Sibir magmatik plumi hududida ishlab kelgan va o'z samaradorligini isbotlagan eksperimental qurilmaning ishi yana qayta tiklanishi kerak. Imkoniyat bor, ammo u zudlik bilan harakat qilishni talab qiladi. Hozir men sizga va sizning aql idrokingizga murojaat qilyapman. Hali sog'lom fikrlashga qodir bo'lganlarga. Afsus, ko'pchilik endi xavf ko'lamini baholay olmaydi. Ba'zilarni totalitar rejimlar sindirdi. Boshqalarni esa tizim mustaqil fikrlash qobiliyatidan mahrum qilib, mas'uliyatni hukumat, shifokorlar yoki boshqalar zimmasiga yuklashga o'rgatib qo'ydi. Yana boshqalar esa aynan mana shu nanoplastik ta'siri ostida organizmda to'plangan patologiyalar tufayli tanqidiy fikrlash qobiliyatini yo'qotdi va bu eng achinarlisi. Ularning ongi xiralashgan, irodasi esa falaj holga kelgan. Aynan shuning uchun biz jar yoqasida turibmiz. Lekin shunga qaramay, biz bir necha 10 yilga va hatto asrlarga rejalar tuzyapmiz. Men har biringizga, ayniqsa farzandlari bor ota-onalarga murojaat qilaman. Biz farzandlarimiz va nabiralarimiz uchun uy-joy haqida o'ylaymiz. Yangi shaharlarni barpo etish, texnologik yutuqlar, umrni tur darajasidan tashqariga uzaytirish, Marsni kolonizatsiya qilish va kosmosni o'zlashtirish haqida orzu qilamiz. Ammo biz shunchalar intilayotgan va orzu qilayotgan kelajak nanoplastik zarrachalari miyamizga va hujayralarimizga qanday tezlikda kirib borayotgan bo'lsa, shunday tezlikda sarobga aylanishi mumkin. Bizning kelajagimiz sarobga aylanib qolmasligi uchun sizning faol ishtirokingiz zarur. Eng oddiy haqiqatni tushuning. Siyosiy qarorlar faqatgina jamoatchilik tomonidan talab bo'lgandagina qabul qilinadi. Nanoplastik hayot uchun tahdid filmida hurmatli olim doktor Ganatra juda muhim fikrni ovoza qildi. Tadqiqotchilar qancha ilmiy ish yozishmasin, agar jamiyat bu muammoni tan olmasa, olimlarning barcha sa'y-harakatlari samarasiz bo'lib qoladi. Men bu fikrga to'liq qo'shilaman. Pandemiya vaqtida nimalar bo'lganini bir eslab ko'ring. Jamoatchilik yechim talab qila boshlashi bilan olimlar va mutaxassislarning ishlarini moliyalashtirish uchun shu zahoti pul ham topilgan. Endi esa eng asosiy narsani tushunib yeding. Biz hozir insoniyat hali hech qachon duch kelmagan eng dahshatli pandemiyani boshdan kechiryapmiz. Bugun butun dunyo bo'ylab mikro va nanoplastik muammosi bilan shug'ullanayotgan olimlar moliyalashtirishga hamda fanlararo hamkorlikda ish olib borishga muhtoj. Ularga uskunalar va birgalikda ishlash uchun sharoitlar kerak. Faqat shu yo'l bilan yechimni topish mumkin. Zamonaviy dunyoning bir buyuk olimi shunday dedi: ilm-fan vakillarida aql ham, raqamlar ham, yurak ham bor, lekin ularda har doim ham ovoz bo'lavermaydi. Shu sababli bugun rezonans kerak. Qaror qabul qilayotganlar uni inkor qila olmasligi uchun juda kuchli, quloqni qomatga keltiradigan rezonans kerak. Shaxsan siz nima qila olasiz? Muammoni o'rganib chiqing. Befarq bo'lib chetda qarab turmang. Agar siz hali sodir bo'layotgan voqealarni tanqidiy baholashga qodir bo'lsangiz, demak bu muammoni sizga bevosita daxli bor. Bizni eshitishlari uchun bizga har bir fuqaroning yordami kerak, lekin eng asosiysi yashash istagi kerak. Agar hammamizni bitta umumiy ko'zga ko'rinmas dushman yo'q qilayotgan bo'lsa, bir-birimizni urushlarda va mojarolarda o'ldirishimizdan nima ma'no?
dushman 100% hammamizni o'ldirayotgan bo'lsa, axir u bizni majoziy ma'noda emas, balki hozirning o'zida haqiqatdan ham o'ldiryapti. Men siz bitta narsani tushunib yetishingizni istayman. Toki siz buni tushunib yetmas ekansiz, albatta agar hali tushunishga qodir bo'lsangiz, siz hech narsa qilmaysiz. Xuddi buni tushunishga boshqa qodir bo'lmaganlarga o'xshab. Agar biz yechim topa olmasak, men bor mas'uliyat bilan sizga shunday deyman. Bugun dunyoga kelgan hech bir bolakay mening yoshimga yetmaydi. Hozir butun insoniyatning taqdiri ingichka plastik ipga osilib turganga o'xshaydi. Menga gapirish ayniqsa og'ir bo'lgan gap nima ekanini bilasizmi? Bu endi juda kech degan gap. Afsus, men o'z murojaatlarimda insoniyatning qo'ldan boy berilgan imkoniyatlari haqida gapirar ekanman. Bu gaplarni 2 marotaba aytishga majbur bo'ldim. Birinchi marotaba atmosfera suvi generatorlari haqida gapirganimda, ikkinchi marotaba esa Sibir plumini degazatsiya qilish haqida gapirganimda. Lekin nanoplastik haqida gap ketganida, men bu so'zlarni hatto aytishga ham ulgurmay qolishdan qo'rqaman. Chunki nanoplastik bilan bog'liq vaziyatda juda kech bo'lganida, ehtimol bu gapni ayta oladigan ham, uni eshita oladigan ham hech kim qolmaydi. Biz allaqachon jar yoqasida osilib turibmiz. Har bir sukut saqlangan va hech nima qilinmagan kun bizni boshqa hech qanday yechim ham, hech qanday laboratoriya ham, hech qanday duo ham qutqarmaydigan chiziqqa yaqinlashtiryapti. Bu chiziqdan keyin faqat sukut va o'chib ketish qoladi xolos. Men boshqacha bo'lishiga umid qilgim keladi. Hozir meni eshitayotgan har bir odam o'z hayotini, bolalarining va yaqinlarining hayotini qadrlashiga ishongim keladi. Men biz insoniyat sifatida hayotni tanlashga qodir ekanimizga ishonaman. Chunki hayot kurashishimizga arziydi.